Assalomu alaykum ahli YouTube. Surgut shahrimizni qoram bosib qoldi mana. Ishlaganlar ishlab qoldi, ishlamaganlar mana bizga o'xshab hali yuribdi. Ketganlar ketdi. Qor gazin bosyapti. Bir tek qiz olyapti. Maşallah üstünü bas. Yani üç gün içinde ben şimdi kar bok kaldı. Suğumuzla gel. Yirmi altı yeterli domlar. Endi qorong'i tushganini olamiz. Yuqori qorlar bosib qopti. Mana o'sha holatdagi joy. Mana bu dom ko'rinish holati, mana qorlar bosib. Yorug'dagi holatini ko'rdingiz hozir. Mana endi qorong'idagi holatlarini ko'rasiz. Shaharda cheka aylanma yo'li bu. Hammaga xayr deb qolamiz. Shu bilan videomizni tugatamiz.